Qo'qon shahri haqida ham bir ma'lumot berib o'tsangiz. Qo'qon shamol shahri degandim. Moziydan sado beruvchi maskan. Muzeylarni aylanib chiqaylik degan maqsadda kelgandik. Binoning qurilish yillari 1865 yillarda boshlanib, 1870 yilga qadar davom etgan. Hozirgacha saqlanib qolgan saroy. Muhandislarning yuksak mahorati namunasi. Binoni devorini ichki namligini tashqariga parlantirib chiqarib turadi. Muzeyning yutug'i shundaki, 36 mingdan ziyod osori atiqalar to'plangan. Demak, tomosha qilishga arzigulik san'at durdonalari talaygina. Parnaslar ham, ustunlar ham bir-biriga o'xshamaydi, chunki hammasi qo'l ishi. Dunyo bo'ylab telekanalida ziyorat. Qo'qon aravalarining o'ziga xosligi nimada? Birga ko'ramiz.